qonun himoyachilari davlat rasmiylaridan meni murojaatim bugungi e, miting uyushtirishga qarshi chiqqan bizni o'zbek musulmon e, millatini nomusini o'ylagan yigitlarimizga jinoiy javobgarlik ochmasliklar kerak ochmanglar agar unga ochadigan bo'lsanglar avvalo əvvələ... u anavi bazarov deganga va uni atrofidagi u aloqador odamlarga jinoiy javobgarlar ochinglar jinoiy javobgarlik ochinglar ularga nimaga ular ular bizni o'zbekistonda qonunan taqiqlangan jinoyatni oshkor e'lon qilib miting qilishyapti ularni bu mitinglariga ko'z yumilib ularga qarshi chiqqan yigitlarimizga jinoiy javobgarlik ochish so'z erkinligiga qarshi gap bo'ladi alloh taolo o'zi haqni e, ko'rsatsin unga ergashishlik nasib qilsin